Ko'pchilik bemorlar yuragim tez urib ketyapti, bu xavflimi deb murojaat qilishadi. Yurakning tez urib ketishi taxikardiya deb ataladi va u ikki xil holatda yuzaga keladi. Birinchisi fiziologik taxikardiya. Bunda bemorga hech qanaqa dori vositasi talab etilmaydi. Sababi uning yuzaga kelish sabablari bemor stress vaqtida, asabiylashganda yoki kuchli hayajon vaqtida, qo'rquv vaqtida yuzaga keladi. Yoki energetik ichimliklar, har xil kofein moddalarini iste'mol qilganda bemorda yurak tez urib ketishi yuzaga keladi. Ikkinchisi patologik taxikardiya. Bunda bemorda taxikardiyaning kelib chiqish sabablari bor. Birinchisi anemiya, kamqonlik sabab bo'lishi mumkin. Ikkinchisi buqoq kasalliklari, uchinchisi nerv tizim kasalliklari, ya'ni asabiylashishlik, to'rtinchisi qon bosimi tushib ketishi va beshinchisi esa yurak aritmiyalari sabab bo'lishi mumkin. Agar sizda ham ushbu muammolar bezovta qilayotgan bo'lsa, ushbu raqamlar orqali biz bilan bog'lanib, maxsus check-up dasturiga yozilib, aniq yechimni toping.